Shu yilning 30-aprel sanasida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga xalq ovozi orqali o'zgartirish kiritilgan edi. Rasmiylar xabariga ko'ra, boshqomiz 65%ga o'zgargan. Ushbu siyosiy yangilanish bugun muddatidan avval o'tkazilayotgan prezidentlik sayloviga nomzodlar faoliyatiga ham o'z ta'sirini o'tkazdi. Ro'parosa 2 yil avval O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlik saylovi o'tkazilgan edi. Shundan so'ng 2026-yilda o'tkazilishi kerak bo'lgan saylov yangilangan konstitutsiyaga kiritilgan o'zgartirishlar natijasida 2023-yilga belgilandi. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari, xonimlar va janoblar. Muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi mamlakatimiz hududida tashkil etilgan 10784 ta saylov uchastkalarida bugun soat 8:00 da boshlanib, saylovchilarning ovoz berish jarayoni davom etmoqda. Mana bir necha saylov jarayonida qatnashganman. Bugungi saylov jarayoni menga juda ham yoqdi. Nimagaki ko'tarinki ruhda bo'lyapti. Germaniyadan kelgan, Latviyadan kelgan xorijiy juda ko'p delegatsiyalar haqqoniy va shaffof bo'layotganini o'z fikrlarini aytib ketishdi. Men 20-chi saylov uchastkasiga kelib, o'z prezidentimga ovoz berdim. O'zbekiston kelajagiga befarq emasman. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. I'm Professor Dr. Fariza Muhammad Sham. Man ismim Fariza binti MD Sham. Man Malayziyadan kelganman va xalqaro kuzatuvchiman. Kecha Xivaga borib, juda ham ajoyib taassurotlar bilan qaytdim. Bugun esa ertalab har xil saylov uchastkalariga borib kuzatib keldik va kuzatuvlarimdan shuni aytishim mumkinki, jarayonlar juda ham uyg'un, shaffof va ajoyib tarzda o'tmoqda. O'zbekiston xalqi tabiatan haqiqiy saylovchilar ekan. Milliylik uyg'unligida ular saylovga munosabat bildirishmoqda. Hech qanday bosim yo'q. Meni shuni xursand qildi. Men saylov jarayonlariga bordim va birinchisi bu 110-chi maktabda, ikkinchisi bank assotsiatsiyasiga bordik. Saylov jarayonlari nizomi, tizimi bartaraflama yaxshi, zo'r va borish saylov jarayonlariga borish yo'llari ham osonlashtirilgan. O'zbekiston bilan xorijiy mamlakatlar o'rtasidagi soat vaqt farqi har xil. Shuning uchun xorijiy mamlakatlarda ham saylov jarayonlari O'zbekistondagiga o'xshab, o'sha mahalliy vaqt bilan soat 8 da boshlanib, mahalliy vaqt bilan soat 20:00 da saylov uchastkalari yopiladi va yopilgandan keyin o'sha saylov uning natijalari yotta natijalari qilinadi. Dunyoning 25 mamlakatdan ortiq mamlakatlarda vaqti farqini qarab o'sha saylov uchastkalari ochildi. Hamma joyda fuqarolarimiz o'zi ovoz berish jarayonlarini boshlashdi. Biz konsulxonalar, bosh elchixonalarimiz va bosh konsulxonalarimiz ularning natijalarini tayyorlab Markaziy saylov komissiyasiga zudlik bilan yetkazishadi va Markaziy saylov komissiyasi bu natijalarni umumiy natijalarga qo'shib e'lon qiladi. So during the day we had утро мы уже посетили несколько избирательных участков. Вот мы очень удивлены и мы очень благодарны ЦИКу Узбекистана тому, что каждый избирательный участок он оснащен самыми передовыми технологиями и тем, что ЦИК Узбекистана сделал все возможности для того, чтобы граждане Республики Узбекистан они могли голосовать без проблем, что вся эта церемония и процедура выборов она прошла максимально открыто,
без всяких проблем.